tuman hokimiyatidan, kasaba uyushmasidan kelib, sovg'a salom bilan meni 1 oktyabr bilan tabriklayapti deysiz. Ularga rahmat deb aytasiz. Qay maydonda? Faxriyorlik qani? Qop ketdi. Kallanga urayman seni. Bor hanim, Ashqovoqdan yakdi ber. Men Usmonov Asrorjon. Tumanimizda 40-chi maktabida 40 yildan buyon matematikadan dars. Yo'q, Domlajon, siz ayting, mana hokimiyatdan kelishdi. Kasaba uyushmadan kelishdi. Savg'olar berishdi. Hokimiyatga ham, kasaba uyushmaga ham rahmat deb ayting. Hami Domlajon. Boshidan boshlaylik. 1 oktyabrga o'qituvchilar kuniga hokimiyatdan kelishdi. Kasaba uyushmasidan kelishdi. Yo'q, Domlajon, siz ayting, kasaba uyushmaga rahmat, hokimiyatga rahmat. Shunday bizni 1 oktyabrga sovg'alar berishdi deb ayting, xaymi. Ana u Gentro kimniki? Gentro sovg'a qildi deb ayting, xaymi. Aytavering, aytavering. Mana hokimiyatdan kelishdi. Kasaba uyushmaga rahmat deb ayting, qiyinmi oxi? Padaringa 40 yil maktabda ishlab direktordan gapishib, rayonadan gapishib, ota-onalardan gapishib, endi senlardan eshitaman bu gapni. Ajoyib yurtimiz bor.